Kecha Toshkentda kutilmagan voqea ro'y berdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib like bosishni unutmang. Ushbu xabarni oxirigacha tinglab izoh qoldiring. Toshkentdagi ko'p qavatli uylarda yong'in chiqdi. Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in tafsilotlarini ochiqladi. Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi matbuot xizmati ma'lumotiga ko'ra, Olmazor tumanida yong'in sodir bo'ldi. Joriy yilning 7-noyabr kuni soat taxminan 18:40 da boshqarma dispetcherlariga ushbu hodisa haqida xabar kelib tushgan. Yong'in poytaxtning Olmazor tumanidagi Shifokorlar mahallasida joylashgan xonadonlarda yuz bergan. Voqea joyiga 9 daqiqa ichida yong'in qutqaruv ekipajlari yetib borib, olovga qarshi kurashishni boshlagan. Ko'rilgan tezkor choralar natijasida yong'in to'liq soat 19:12 da bartaraf etilgan. Hodisa oqibatida hech kim jabrlanmagan. Yong'in natijasida xonadonning 30 kvadrat metr maydoni, shuningdek maishiy texnika va mebellar zarar ko'rganligi aniqlangan. Hozirda yong'inning sabablari, moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda.